Parayı geldi, onu da yap, keseydi geldi. Keseyim onu abi. Lan kına buru altı kestin mi sınavca? He? Ligro qalış kerak ekan. Ta qoyla. Hala. Endi baraman aytasiz. Yo. Qaramasa yetiru. Yana bir kere. Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozchilari va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan aka-ukalar. Va qadrli podpischilar, hozirgi mana reklama qiladiganimiz Tunikafon stanoklari. Qo'ldan kelgancha video semizga chiqarib berishga harakat qilaman. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Hozirgi bu stanogimiz akalar shaxmatni burchagini oladi, 3x3 va 1.5x3 oladi. Mana upor mana. Bunda eng kichkinasi 41.6 ga va 62.5 ga tayyorlasangiz bo'laveradi. Qolgan fasollarni ham chiqarsangiz bo'laveradi. Kaziruhlar burchaklarini shu stanokda chiqarsangiz, bitta tomonini bittada oladi. Va bu o'zgaradi razmeri. Yaxshi o'zgaraveradi mana. Hozir upurga taqalsa 55lik fason, 56lik fason qilinadi katta shaxmatniki. 3x3 oladi. 4x4 olsangiz ham bo'laveradi. Mana graduslari gunyalari vabshe zo'r. Mana upurga taqalsa 3x3 olaveradi. Narigi tomoni ham 3x3 ga mo'ljallangan. Hozir buni olib tashlasam mana 3x3 olaveradi. Buni qo'ysa 1.5x3 olaveradi. Mana hozir ustakamlar mana turi 30da kesishyapti. Buni legrovkasi akalar mana. Orqalarida legrovka qilinadigan joylari bor mana. Mana turi 30lik. Qaychi smetdan qo'yiladi. Mana shu joydan qaychi qo'yiladi. Legrovkasi esa mana bu joydan legrovka qilinadi. Ko'tarib pastga tushirishi. Yana bitta legrovkasi bor. Xuddi shu narsani surishi mana. Legrovkasi smetdan qilinadi. Kimdaki agar tushunadigan bo'lsa. Yana legrovka mana smetdan ko'tarib pastga tushirishi. İşte bu menenge teng bo'ladi shunda. O'rtasi agar yaxshi bukmaydigan bo'lsa, chetdan legrovka bo'linadi. O'shanda o'rtasi bir xil bukadi mana shu ikkala joydan. Tepasi yaxshi bosmaydigan bo'lsa, mana bu joydan bukiladi. Qatirilsa, o'shanda tekkiz bukadi. Va boshqa narsalarni ham aytdim. Turi 30 qaychisi bilan. Mana akalar jodisi. 1.30 jodini o'zi 1.25 listi kesadi. Nechkilar chiqadi saga bu? 1.50. Ha, kesganda bitta tomon surilib ketmaydimi buni? Qalinligi 0.35 listi kesyapti. Akalar mana 3x3 shaxmat kesadigan va 7lik peshana kesadigan mana. Alkafon fasonni peshanasini kesadi va 1.5x3 kesadi, 3x3 kesadi. Bu narsadan do'pcha chiqarsa ham bo'laveradi. Do'pcha
xohlagan razmerlaringni qo'ying. Bunisi ham xuddi o'sha fason. 90 gradusga narigi tomonda o'pcha chiqaradi. 12.5 do'pcha rasxod ketadi. Bu tomoni 90 gradusga. Va buni esa mana narsasi do'pchani qayirib bukib beradi. Mana akalar bitta peshana bukiydigan bor ekan. Yangi ustaxona akalar telefon qilsalang yo'lida qilib beradi. Kompleks yetdan tunikofon apparatlarini chiqarsalaring bo'laveradi, olsalang, sotib olsalang. Tunikofon stanoklarini akalar Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonga dastaka qilib kelishib chiqarib beraveramiz. Kimdaki o'rganmoqchi bo'lsa ham telefon qilaverasizlar akalar. Peshana buki degan uzunligi 1.30. Beti 178 kg chiqsa kerak, balki 150. Mana stanok вообще zo'r ishlangan. Urushmay faqat emas. Hozir bitib ko'rsatib beramiz. 55lik fasondagi, 35lik fason va 25lik fasondagi. Shahmatlarni bitta tomon bitta deb ko'radi bu. Buni olib tashlaydigan bo'lsa 90 gradusda bitta deb ko'radi aka. Mana narsalarni olib tashlanadi. Agar 35lik fason bo'lsa o'zini olib tashlanadi. Hammasini olish shart emas. Buni legirovkasi esa mana bu joyda bor, bu yerda bor. Bo'ldi shu. Narigi tomoni ham shu. Shahmatnikimi? 41.6 ga 41.6 lik mana. 3-3 kesadi. Bitta tomoni bittada chiqib ketaveradi. Mana bundan bitta bo'ldimi? Boshqa kesmadilaringmi? Mana akalar. Bu kishi. Peshana bukiydiganlar eng ichida zo'ri mana shu. Bormi? Qolgani menga ma'qul kelmadi. Mana akalar burchaklari, go'nyalari vabshe zo'r. Zakazga qarab tayyorlab beraveradi. 1.5 ga 1.5, 3 sant kesiladi. 35.5 ga 35.5 qoladi qolishi. 1.5 kesib yuboraman. Naqasi na barot, ash naqasi. Ko'raylik shu yangi joydami? Bo'ladi saka. Joydi vabshe zo'r. Saka listaga yetib ko'raylikchi bu kulishini. Qaytsin olib tashang. Bo'laveradi. Ha. 31.5. Aha. Upurga turilaveringlar. Yo'q, upurga turilanglar. Mana shunga 1.5 santiga bo'ldi. Bos. Kufla. Kelmiş.
Ortası yaxşı bu kıyafetti. Bitti bir tükürekçi 90 gradı. 90 gradı bu konuşuyordu. Bir turlan yok oğlum. Sen tort yarım saat ötüp tursun lan. Böyle. Evet 90 gradı silahları. Gajişem yaxşı.